rossiyada youtube tezligi pasayadi bloklanishi ham mumkin so'nggi paytlarda rossiyada YouTube ning bloklanishi bilan bog'liq masalalar ko'p muhokama qilinmoqda biroq tezlikning pasayishi deyarli aniq bo'lib ulgurdi davlat dumasining axborot siyosati qo'mitasi rahbari aleksandr xinshteynning ma'lum qilishicha rossiyada statsionar kompyuterlarda YouTube ni yuklab olish tezligi shu hafta oxirigacha odatdagidan 40% gacha keyingi haftaning oxiriga kelib esa yetmish foizgacha tushishi mumkin hinshteynning so'zlariga ko'ra sekinlashuv youtubening faqat ish stol versiyalariga ta'sir qiladi mobil versiyalar esa hozircha o'zgartirilmaydi deputat buning sabablarini youtubening rossiyaga qarshi siyosati va rossiya qonunchiligining buzilishi bilan bog'lamoqda ayni paytda rostelekom youtubega video yuklash sifati bilan bog'liq muammolarni ilgari ham qayd etgan va bu nafaqat rasmiylarning harakatlari balki platformaning texnik muammolari bilan ham bog'liqligini bildirgan edi rossiyadagi youtube kelajagi platforma ma'muriyati o'z siyosatini o'zgartirishi va rossiya qonunlariga rioya qilishni boshlashiga bog'liq youtube va vk video kabi muqobil video xizmatlari youtube uchun raqobatga aylanishiga umid qilinmoqda Telekom avvalroq youtubeda texnik nosozliklar tufayli yuzaga kelishi mumkin bo'lgan muammolar haqida ogohlantirgan bo'lsa-da, telekommunikatsiya sohasidagi manbalar roskom nadzor platformani sekinlashtira boshlagan haqida xabar bergan edi youtube sekinlash haqida hech qanday rasmiy e'lon qilinmagan 24 iyul e kuni rostelekom hostingda video yuklash sifati yomonlashganini qayd etdi kremlning aytishicha rossiya rasmiylari ushbu xizmatdan foydalanishni cheklashni rejalashtirmagan shu bilan birga gazeta.ru ma'lumotlariga ko'ra rossiyada youtube sentyabr oyida doimiy ravishda bloklanishi rejalashtirilgan rossiya prezidenti matbuot kotibi dmitriy peskov rasmiylarning YouTube ga kirishni cheklash niyatida emasligiga ishontirdi biz tegishli kompaniyalarimizning rasmiy bayonotlaridan bilamizki bu 2 yildan ortiq vaqt davomida hech qanday tarzda yangilanmagan uskunalar bilan bog'liq muammo boshqa izoh bo'lishi mumkin emas dedi u rossiyada youtubeni blokirovka qilish ehtimoli rossiyaning ukrainaga keng ko'lamli bostirib kirishi boshlangandan beri faol muhokama qilinmoqda rossiya rasmiylari xizmatni mamlakat qonunlariga rioya qilmaslik va rossiya davlat ommaviy axborot vositalari targ'ibotchilar va urush tarafdorlari kontentini o'chirib tashlashda ayblamoqda youtube video hostingi amerikalik google kompaniyasiga tegishli 2022 ming yigirma ikkinchi yil mart oyida youtube rossiyalik foydalanuvchilar uchun kontentdan monetizatsiya qilishni to'xtatdi rossiyalik blogerlar endi premium music premium obunalari va homiyliklardan daromad olish imkoniga ega emas youtube sekinlashuvi muammosini qanday hal qilish mumkin video hosting rasmiy sahifasida yozilishicha ayni paytda youtube ko'ngillilar jamoasi mahalliy cdn serverlarni chetlab o'tish va yaqin mamlakatlarda cdn serverlardan foydalanish yo'lini topish ustida faol ishlamoqda hurmatli rossiyadagi hamyurtlar ning sekinlashishi yoki bloklanishiga qanday munosabat bildirasiz bu sizni xavotirga soladimi fikrlaringizni izohlarda qoldiring